Tegmadi hatto. Oshiq yigit otasiga qarab aytyapti. Ana shu ostonang qurigan kuchugingcha ham. Ana shu ostonani qo'riqlagan kuchugichalik senga asqatolmadim deyapti otasiga qarab. Oshiq yigit. Oshiq yigit dadasi do'stini olib hovlini chetiga o'tib, qo'liga qadog'ni ko'tarib olib, o bo'lmasa endigi oladigan qadag'imiz ana shu kuchuklar uchun ichamiz degan ekan. Sodiq o'shal ibn do'st deb qucharman. Men bugun kuchuklar uchun icharman. Singillari suyuklar uchun icharman. Mayli xoh tanigan tanimagan barini men bir qucharman. Yuragi kuyuklar uchun icharman. Akalik to'nin yecharman. Beozor kiyiklar uchun icharman.